Qadri bilinadi endi menga goh. Olis maktabimni o'sha behasham Navoiy-ku bizga ustozdir, biroq kimdir o'qitgan-ku Navoiyni ham. Shunda ulug' zotga harf o'rgatgan kim? Oddiy muallim-da, oddiy muallim. Tuproqdek xokisor, bezovta jonlar, ammo qanoatda tog'dek ulug'vor, hatto Temurdayin sohib qironlar, pirim deb etagin tutgan zotlar bor. Qaysar Jahongirga yo'l ko'rsatgan kim? Oddiy muallim-da, oddiy muallim. Yo'qdan Beruniylar binolar etgan, Mashrabni mashhuri dunyolar etgan, Husaynni Ibn Sinolar etgan, Abdulloni tilin burrolar etgan, ilon o'ynatgandek ko'z o'ynatgan kim? Oddiy muallim-da, oddiy muallim. Ulfat ko'p, ammo bir do'sti hamroh halim topolmadim undan halimroq. Qancha ustoz ko'rdim, qancha oliygoh, olim topolmadim undan olimroq. Bola yuragimda bebaho tilsim, oddiy muallim-da, oddiy muallim. 100ga kiraman men, Xudo xohlasa. 100 yildan keyin bir mo'min o'rtog'im ko'zlarimni yopsa, jag'im bog'lasa, faqat bir insondan bo'ladi qarzim, oddiy muallimdan, oddiy muallim.